Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Biz bugun falsafa turkumidan birinchi mavzu bo'lmoq, falsafa fanining predmeti, uning funksiyalari va jamiyatda tutgan roli haqida gaplashamiz. Demak, falsafa kursi. Xabaringiz bor, hamma oliy ta'limda falsafa kursi o'tiladi. Falsafa degan tushuncha bilan filosofiya degan tushuncha o'zaro sinonimlar hisoblanadi. Filosofiya so'zi o'zi miloddan oldingi 6-asrga borib taqaladi. Uning asoschisi Pifagor hisoblanadi. Pifagor ikkita tushunchadan asos solgan hisoblanadi. Philia bu sevmoq, Sophos esa donishmandlik. Ya'ni o'zbekcha lug'aviy ma'nosi bu donishmandlikni sevish degan ma'nolarni anglatadi. Filosofiya degan tushuncha bilan falsafa tushuncha boya aytib o'tganimdek bu sinonimlar hisoblanadi. Sharq tilida bu falsafa deb yuritiladi. Demak, falsafa tushunchasi bu arab tili bilan bevosita bog'liq hisoblanadi. Demak, falsafa kursi. Xabaringiz bor, hamma oliy ta'limda hozirgi kunda falsafa kursi o'tiradi. Deyarli hammasida albatta. Va eng katta muammo bu kursga yoki tushunchaga bo'lgan qanaqadir ikkilamchi yoki 3-ta 4-ta nimalarning qarashlarining mavjudligi. Masalan, unga e'tiroz bildiradi haddan tashqari mavhumlik. Uni fanmi, fan emasmi degan savollar va qolaversa, u qanchalik kerak degan savol albatta aktual savol hisoblanadi. Demak, falsafa u nimani o'rganadi? U fan deyishga loyiqmi yoki fan kriteriyalariga javob beradimi degan savolga bugungi ma'ruzamiz davomida albatta javob berishga harakat qilamiz. Falsafa tushunchasi, demak, u predmetidan boshlaymiz albatta. Falsafa kursi o'zi uning filosofiya degan tushunchani Pifagor kiritganda, xo'sh, nima bilan shug'ullanadi deganga Pifagor javob bermoq, haqiqatda izlovchi fandir yoki ta'limotdir. Demak, eng asosiy predmetlaridan bittasi bu uning albatta haqiqat hisoblanadi. Savol tug'ilishi tabiiy albatta, hamma fanlar hozirgi kunda falsafadan tashqari ham barcha fanlar yoki aniq tabiiy va hokazo gumanitar fanlar ham haqiqat uchun kurashadi yoki uni topishga harakat qiladi. Xo'sh, falsafa bilan aniq fanlar nima farqi bor degan savol tug'ilishi bu tabiiy hisoblanadi. Keyingisi funksiyalari uni eng asosiy funksiyasi uni dunyoqarash funksiyasi hisoblanadi. Ikkinchisi metodologik funksiya, uchinchisi bu tanqidiy funksiya hisoblanadi. Dunyoqarash funksiyasi. Dunyoqarashda biz to'rga bo'lamiz. Dunyoqarash tarixiy jihatdan, xronologik jihatdan to'rt qismga yoki ayrim manbalarda aynan uch qismga bo'linganini ko'rishimiz mumkin. Bular mifologik, diniy, falsafiy va ilmiy dunyoqarashlar hisoblanadi. Birinchi xronologiya jihatdan bu albatta birinchisi bu mifologik dunyoqarash hisoblanadi. Mifologik dunyoqarashda hamma narsa sinkretik olinadi. Aqlga tayanish unchalik shart emas, unda aniq dogmalar mavjud emas. Ikkinchisi diniy hisoblanadi. Ayni diniga kelib, nima farqi bor mifdan deganga biz javob berishimiz mumkin. Quyidagicha, dinda aynan ikki dunyolar ikkiga bo'linadi. Mifda hammasi bittada olinadi. Masalan, yerda ilohlar yashashi mumkin, ular taqdirga ega bo'lishi mumkin, inson kabi qanaqadir sarguzashtlarni o'z boshidan o'tkazishlari mumkin hisoblanadi. Lekin dinga kelib esa albatta dunyo ikkiga bo'linishi shart hisoblanadi. Birinchidan, ikkinchidan din ayrim dogmalarni talab qiladi. Qat'iy o'zini nimalari bor, qoidalari bor, unga amal qilish kerak bo'ladi. Falsafiy dunyoqarash ulardan nima farq qiladi? Dindan va mifdan farqli o'laroq falsafa aynan logosga, ya'ni aqlga tayanish kerak bo'ladi. Ratsional barcha ta'lim ilmlarini, masalan, mifdan, dindan aqlga sig'adigan joylarini falsafa o'ziga qamrab olishi mumkin bo'ladi. Agar mabodo ularni aqlga sig'dirib bo'lmasa, demak, u o'ziga qaytarib berishi mumkin. Ilmiy dunyoqarashga keldik. Ilmiy dunyoqarash falsafiy dunyoqarashdan nima farqi bor? Aynan aqlga sig'adigan qarashlarni biz agar tajribada sinab ko'rish imkoniyatini ko'rsak, demak, u ilmiy bo'lishi mumkin bo'ladi. Demak, biz farqini qisqacha ko'rib chiqdik. Ular nima bir-biriga aloqasi yo'qmi? Albatta, aloqadorligi bor. Mifologiyadan diniy nimalar yoki falsafa ulardan va hokazolar bir-biridan kelib chiqqan desak xato bo'lmaydi. Bu albatta hozir ko'rib chiqqan nimamiz bu insoniyat tafakkur taraqqiyoti yoki evolyutsiyasi hisoblanadi. Lekin mana shu joyda bitta
o'xshash tomoni bor, shunga ham ahamiyat bersa, agar juda bir ajoyib o'xshatish qilishimiz mumkin. Masalan, biz insoniyat tafakkur taraqqiyotini bitta inson tafakkur taraqqiyotiga o'xshatishimiz mumkin. Masalan, bola tug'iladi, birinchilardan bo'lib unga mifologik qarashlar singdiriladi. Keyin esa nima yaxshi, nima yomon, nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas degan savollar, ya'ni diniga o'xshagan yoki nimalar beriladi, kriteriyalarda tarbiya beriladi. Keyin esa bolada, ya'ni insonda hammamizda ham shu nima o'tgan, falsafiy nima boshlanadi jarayon, ya'ni hamma narsaga qiziqish. Zero falsafaning birinchi nuqtasi Aristotelga ko'ra bu hayratlanishdan boshlanishi kerak edi. Aynan o'sha nima ham inson yoshligida ham o'sha hayratlanish boshlanadi. Keyin 7 yoshga to'lganda uni ta'lim olishga tushadi va o'sha ta'lim olish jarayonida u falsafiy nimalardan qiziqishlarning ayrimlari so'nishi mumkin. Agar mabodo so'nmay qolsa, unda falsafiy tafakkur saqlanib qolgan bo'ladi. Keyingisi biz funksiyalarini nimasini dunyoqarashni ko'rib chiqdik. Ikkinchi funksiyasi bu metodologiya. Xo'p, haqiqatni o'rganish kerak falsafa. Qaysi metod bilan degan savol. Bu albatta aktual savol hisoblanadi va barcha fanlarga metodologik yordamchi sifatida falsafa o'z funksiyasini bajarib berishi kerak. Uchinchi va asosiy funksiyalaridan biri bo'lmoq bu tanqidiy funksiyasi hisoblanadi. Tanqidiy funksiyada o'sha tafakkurda tanqidni qanchalik roli borligi va o'sha barcha bilimlarimizni tanqidiy qayta ko'rib chiqish kerakligi, barcha dogmalardan qochishligi, kerak bo'lsa skeptik dunyoqarashga ega bo'lish kerakligini bizga o'rgatib boradi. Demak, o'sha uchta asosiy funksiya evaziga falsafa o'z nimasini saqlab qolishi kerak bo'ladi jamiyatda. Mavqeyni albatta. Keyingisi strukturasi. Strukturasi nimalardan iborat? Buning tarkibiy qismi, ya'ni nimalardan tashkil topgan. Birinchi strukturalarning asosiylaridan biri bu ontologiya hisoblanadi, ya'ni ontos bu borliq. Borliqda qanday paydo bo'lgan, qayerga qarab ketyapti, kim yaratgan yoki o'zidan o'z tarkib topganmi, abadiymi yoki cheklanganmi degan savollar uning asosiy savollari hisoblanadi. Ikkinchisi gnoseologik funksiyasi, strukturasi, tarkibiy qismi. Gnoseologiya strukturasida u bilish qanday jarayon, u nimani bila oladi inson, nimani bila olmaydi degan savollar uning asosiy savollaridan biri hisoblanadi. Keyingisi etika funksiyasi, nimasi strukturasi. Etikada asosan axloqsizlik qayerdan paydo bo'lgan yoki axloqlilik nima? Inson axloqli bo'lib tug'iladimi yoki ortiriladimi keyin axloqsizlikni yoki axloqsiz bo'lib tug'iladimi degan savollar asosiy savollari hisoblanadi. Keyingisi estetika, albatta go'zallik, go'zallik nima, inson didi nima, o'zi xunuklik nima va hokazolarni o'sha estetika qismida o'rganishimiz mumkin. Keyingisi asosiylaridan biri yana logika hisoblanadi. Logikada asosiy nima tafakkurning qonunlari o'rganiladi. Tafakkurning qonunlari haqidagi ta'limotga mantiq deyiladi, ya'ni arabchasiga o'sha mantiq kursida tafakkur qonunlari o'rganilib boriladi. Qanday tafakkurlasak biz xato bo'lmaydi, qanday fikrlasak biz mantiqsizlikka yo'l qo'ymasligimiz mumkin degan savollarga javob berishi mumkin hisoblanadi. Keyingisi antropologiya strukturasi. Antropologiya strukturasida tarkibiy qismida bu insonning kelib chiqishi nazariyalarini o'zida mujassamlashtiradi. Bu yerda albatta savol tug'ilishi mumkin. Undan tashqari ham biologiya ham o'rganadi, uni tarix ham va hokazo ham insonning kelib chiqishini o'rganadi. Undan farqli o'laroq falsafa qanday o'rganadi? Falsafa albatta o'sha bilimlarning bir-biriga bog'liqligini, qanchalik bog'liq va qanchalik mantiqiy ishchilligini o'rganib chiqish mumkin. Keyingisi bu sotsial falsafa hisoblanadi. Sotsial falsafada jamiyatning rivojlanish darajalari, uni evolyutsiya, sivilizatsiya bosqichlari, qadriyatlar va hokazolar o'rganiladi. Keyingisi aksiologiya, unda qadriyat alohida bir ta'limot sifatida o'rganiladi va bunda nima qadrli degan savolga o'sha inson javob topishi mumkin bo'ladi. Keyingi asosiy nimamiz bu bugun ko'rib chiqadigan masala falsafa fanmi yoki fan emasmi degan nimalar savollar juda ko'p berdi. Falsafa qanchalik fan talablariga javob bera oladi? Falsafani biz qanaqadir ikkiga bo'lib shartli ravishda ikkiga bo'lishimiz mumkin.
masalan fan nimasiga javob beruvchi nima jihatlari ham bor yoki fanga javob bermaydigan jihatlari ham mavjud. Agar biz falsafa kursini oladigan bo'lsak, auditoriyada o'tiladigan, u o'zining qonuniyatlari, talablari, kerak bo'lsa shartlariga ega, o'sha shularni hisobga olib, biz uni o'z predmetiga albatta o'rganish funksiyalari bor, uning strukturasini ko'rib chiqdik. Demak, fan degan tushunchaga mos keladi. Agar biz falsafani alohida bir ta'limot sifatida yoki har bir insonni o'zini falsafasini olib qaraydigan bo'lsak, u fan degan talabga javob bermaydi. Sababi uning kriteriyalari, nima talablari yoki shartlari va hokazolari bo'lmasligi mumkin bo'ladi. Keyingisi, qancha u nimani o'rganadi o'zi, qanchalik kerak degan savol albatta ko'p beriladi. Bunda asosiy qanday javob berish mumkin? Bunda shu yerda falsafa hech narsa o'rgatmasligini juda ko'p ta'kidlab o'tamiz. Masalan, hech qanaqa yangilik o'tib o'rganib bo'lmaydi. Faqat gap shundaki, biz o'zimizga chekdan turib bitta nazar solishimiz mumkin bo'ladi. Yoki Russell Crowe bilan ta'kidlab o'tganda, u faqat savol berish o'rga, to'g'ri savol berib, unga javoblar izlashdi. Falsafa va fan. Hozirgi kunda fanlar falsafadan kelib chiqqan degan nazariya ilgari suriladi. Fanlarning otasi degan. Lekin hozirgi fan vakillari qanchalik u kerak degan savolni o'z oldilariga qo'ymoqda. Demak, mana shu savolga Descartesning javobini bersak, eng qulay ma'nosi shu bo'lsa kerak. Descartes daraxt chizadi, daraxt ildizi, tanasi va shoxlari. Shoxlarida albatta o'sha mevalari bilan chizadi. Meva, ya'ni natija haqida gap ketadi. Har bir fan o'zining natijasiga ega, ma'lum bir natijaga erisha oladi. Lekin falsafada qanday natija degan savolga u shu daraxt orqali javob berishga harakat qiladi. Ildizini daraxtni metafizika deb nomlaydi, tanasini u fizika deb nomlaydi, shoxlarini esa fan deb nomlaydi. Demak, hammasi bir-biriga bog'liq bo'lganligi uchun u mana shunday daraxt timsolida uni chizishga harakat qiladi. Metafizika bu sizlarga ma'lum, fizikadan tashqari degani. Fizika bu tabiat, fan esa shu o'rganayotgan har bir predmetga qonuniyatlarga ega bo'lgan ta'limotlar hisoblanadi. Endi fanda natija ko'rsatiladi, lekin shu bilan birgalikda fizika va metafizika ham o'z o'rniga ega degan qarashni Descartes ilgari suradi. Demak, mana shu joydan ham ko'rish mumkinki, u fanlarning rivojlanishiga yoki tabiat haqidagi bilimlarimizning rivojlanishiga turtki beradi yoki motivatsiya beradi. Xolos, hech qanaqa undan meva olib bo'lmaydi. Demak, natijasini esa faqat fanlar berishi mumkin. Buni biz yaqqol isboti sifatida, masalan, ko'pchilik boshqa fan vakillarini falsafiy tafakkurga ega bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Masalan, fizikada, matematikada bo'lishi mumkin yoki boshqa ayrim sohalarda falsafiy tafakkurga ega bo'lgan insongina o'zini karyerasiga yoki qanaqadir natijalarga erisha oladi yoki kashfiyotlar qila olganini bu sir emas. Newton, masalan, Einstein va hokazolarni biz keltirib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bu uning eng asosiy hozirgi kunda bajarib beradigan funksiyalaridan yana bittasi o'sha tanqidiy funksiyani ichida bo'lmoqchi, pozitivizm nima? Skepticizm hisoblanadi. Bu tanqidiy yondashuv, shubha bilan yondashish deb nima qilinadi, tarjima qilinadi. Shubhalanish, tanqidiy yondashuv qanchalik bizning tafakkurimizga kerak. Insoniyat rivojlanish sivilizatsiya jarayonida har bir kashfiyot bu skeptikcha tafakkurga ega bo'lgan olimlar tomonidan amalga oshirilganini ko'rishimiz mumkin. Masalan, geocentrik yoki geocentrik nazariyalar. Geocentrik nazariyalar bu yerni markazga qo'yib o'rgatilgan nazariya hisoblanadi. Bu klassikaga tegishli, ko'pincha o'rta asrdagi albatta. O'sha geocentrik nazariyalarni Gelioga aylantira olgan olimlar bu aynan skeptik dunyoqarashga ega bo'lgan olimlar hisoblanadi. Chunki ular o'zlaridan oldingi nimaga qarashdagi tanqid yoki shubha bilan qarashganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bunaqa misollar haddan tashqari ko'p. Demak, bitta so'z bilan aytganda skeptik dunyoqarash yoki tanqidiy dunyoqarash bizni qanaqadir ma'lum ma'noda kashfiyotdagi, ya'ni foydali tomonga ishlashi mumkin bo'ladi.
jamiyatdagi asosiy nimalaridan, hozirgi kundagi rollaridan, tutgan rollaridan biri ham aynan mana shu hisoblanadi. Sababi butun bir respublika miqyosida tanqidiy dunyoqarash haqida nima hozir tanqidiy dunyoqarashga ega bo'lgan, o'z fikrlariga ega bo'lgan yoshlarni tarbiyalash masalasi qo'yilmoqda hukumat tomonidan. Albatta bu mana shu tanqidiy dunyoqarashi faqat shu falsafiy dunyoqarashga ega bo'lgan insongina nima qilishi mumkin, ilgari surishi mumkin bo'ladi. Demak, bir so'z bilan aytganda, falsafa kursidan birinchi ana strukturasi, funksiyasi, predmeti va atamani ko'rib chiqdik. Keyingi ma'ruza davomida biz ikkinchi, uchinchi va hokazo nimalarni ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni buni davom etamiz, har biriga alohida-alohida to'xtalamiz.